Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. MyHouse kuzatib borayotganlar, bugungi video obzor Chilonzor tumani O'zbekfilmda joylashgan Ustoti maydoniga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 380 kvadrat metr, 6 xona va 5 sanuzeldan iborat. Yon atrofdagi uylarning ko'rinishi mahalla juda ham yaxshi. Bu joyda palisadnik bor. Zelyona zonaga ajratilgan. Uydami yo'qmi? Uyda. Suvda ham bersin men. Prostoya. Bu ko'rib turgan joyli darvozaxona 3 mashina bemalol sig'adiganlik joyi bor. Bu joyda mana stabilizator o'rnatilgan. Butun uyga tokka bir xil yetkazib beradi. Hovlini ko'rinishi hovlida hojatxona. Bu joyda mana bir qavatli imorat bor va oldi tarafida, uyning oldi tarafida 2 qavatli imorat. Imoratga 2 eshik orqali kirsa bo'ladi. Bittasi shu eshikdan va paradniy vxod bu yerda. Hovli tarafdan podvalga tushsa bo'ladigan zinasi bor. Bu joy zelyonli zonaga ajratilgan. Gazonlar sep qo'yildi. Demak, uy ichiga kirib kelamiz. O'ng tarafda oshxona, to'g'rida sanuzel. Va chap tarafda 2 xona joylashgan. Hamma xonalarga to'plik polga o'tkazilgan, patologga balandligi 3 metr 30 santimetrni tashkil qiladi. Bu joyda 1 metr joy qoldirilgan qo'shni devordan 1 metr tashab imorat ko'tarilgan. Bu xona kichik zal va oldida spalniya komnata. Va shu spalniyada ichida sanuzel joylashgan, alohida garderob uchun mo'ljallangan joyi bor. Polkalar yasatib qo'yilgan. Va sanuzel. Bu joy dushevoyga mo'ljallangan. Xudo xolisa uy olingandan keyin uy egasi shu dush bilan unitazlarni o'rnatib beradi. Bu video obzor reklama asosida bo'yotdi. Uy egasining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib murojaat qilishingiz mumkin. Oshxonadan o'tganimizdan keyin xolga chiqiladi. Bu joyda mana videoni boshida ko'rsatganimdek, imoratga 2 eshik orqali kirsa bo'ladi bu paradniy vxod va bittasi hozirgi kirgan joyimiz. Demak, paradniy vxoddan kirganimizdan keyin kichikroq xol, prixoshka va to'g'rida zal joylashgan. Zalning razmeri uzunasiga 7 metr va eniga 6 metrni tashkil qiladi. Kattagina zal chiqqan. Endi uyi ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Birinchi qavatda katta zal, kichik zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, oshxona va 2 sanuzel bo'ldi. Uy 3 o'rindan iborat, bu yetagi butunlay podvol. Mana ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda kichikroq yana 1 xol bor.
va xonalarni joylash tartibi. Ikkinchi qavatda 3 xona joylashgan. Bu joy ota-onalarga mo'ljallangan yotoqxona. Şu xonaning ichida joylashgan sanuzel. İkinci qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Joyda yana bitta spalniya komnata bor. Bolalar uchun ajratilgan. Ikkinchi qavatda bolalar uchun 2 xona ajratilgan. Masalan, farzandli qiz va o'g'il bo'ladigan bo'lsa, alohida qilinadi xonalar. Va birinchi ko'rsatgan xonamiz qizlar uchun mo'ljallangan va bu xona o'g'il bolalar uchun mo'ljallangan. Ya'ni aboyi shunga moslab yopishtirilgan. Bu joyda to'pli polli kollektorlar bor. Agar uy issiq bo'lib ketadigan bo'lsa, bemalol regulirovka qilib qo'ysa bo'ladi. Endi uyning podval qismiga o'tamiz. Aytib o'tgandek, u yerdagi butunlay podval, u joyda mana bitta katta xona qoldirilgan, damashni kinoteatrga mo'ljallangan. Fortichkalari bor, havo aylanadi turishi uchun va alohida vitishka va yana konditsioner uchun mo'ljallangan joy. Bu joyda yana bitta kichikroq xona. Bizning antegra kladovka sifatida foydalanilsa bo'ladi. Bu podvalda bir burchagida kotelni. Bu videoning boshida ko'rsatganimdek, podvaldan hovliga chiqish. Bu joyda mana katelning joylashgan yaxshi atapetelli sistema Sain firmasiga tegishli bo'lgan napolli katel, alohida avtomatik stabilizator, rashiditelli bak va 200 litr sig'imga ega bo'lgan boiler. Demak, bu joyimiz Chilonzor tumani O'zbek filmda joylashgan 3 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 380 kvadrat metr, 6 xona va 5 sanuzeldan iborat. Bu video avzo reklama asosida bo'ldi. Uy egasini telefon raqamini yozib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin.